Arnold bilan tanishing, u uzoq va vaqtli hayotni orzu qiladi. Xo'sh, Arnold juda uzoq yashash aslida unchalik ham muammo emas. Unga tadqiqotlar qarishni davolaydigan dorilar juda yaqin orada paydo bo'lishini va'da qilmoqda. Keling, oldindan harakat qilib sizni ozroq qarishdan to'xtataylik. 1000 yil yashashga tayyormisiz? Avval kichkina ukol qilamiz. Shunday ekan, avval gaplashib olaylik. Va shu 1000 yillik hayotingiz davomida insoniyatga nima bera olardingiz? Hech narsa, balki faqat 230 kilogramm teri xolos. Chunki tanangiz doimiy ravishda yangi teri hosil qiladi va vaqt o'tishi bilan u 1,5 ta futbol maydonini yopishga yetishi mumkin. Yana o'sadigan barcha sochlaringiz ham bor. Ularning uzunligi esa 10 ta ozodlik haykali balandligiga teng bo'lar edi. Ehtimol insoniyatga bera oladigan eng yaxshi narsangiz shu bo'lsa kerak, lekin xavotir olmang. Yana bir foydasi ham bor. So'nggi 100 yil ichida odamlarning o'rtacha bo'yi 8 santimetrga o'sadi. Xo'sh, agar siz butun umringiz davomida o'sishda davom etsangiz-chi, tajriba oxiriga kelib bo'yingiz 80 metrga yetardi. Mana endi siz haqiqatdan ham mutlaqo kulli mavjudotga aylandingiz. Lekin yo'q, Arnold, hatto siz uchun ham bu holat haddan tashqari ko'p. Uzoq umr ko'rishning murakkabligi shundaki, organizmdagi a'zolar 100 yoki 200 yildan ortiq ishlash yukiga bardosh bera olmaydi. Bo'g'imlaringiz oxir-oqibat o'z vazni va bosimi ostidagi yemirillar boshlaydi. Yaxshiyamki robot organlar paydo bo'ladi. Mana endi yaxshiroq, lekin tananing barcha qismlarini almashtirish mumkinmi? Afsuski yo'q. Albatta miyangiz ham chegaralari bor. Arnoldning xotirasi 2,5 petabayt ma'lumotni saqlashga qodir. Bu Facebookdagi barcha suratlar hajmiga hamda hujjatlar bilan to'ldirilgan 20 million arxiv qutisiga teng. Bu juda katta miqdordek tuyulishi mumkin, ammo 300 yil o'tgach xotirangiz to'lib qoladi. Arnold sayyoradagi eng keksa odamga aylangani uchun tez orada mashhur bo'ladi, lekin xotirasi uchun to'lib ketganligi sababli u ikki og'iz gapni ham bir-biriga ulay olmaydi. Demak, tanangiz aslida bunchalik uzoq umr uchun yaratilmagan. Arnold, o'zingiz haqingizda nima deysiz? Xayr, Arnold sizni sog'inamiz.